O'zbekistonda dadasiz o'sishda ham yaxshi taraflari bor. Misol uchun, xohlasangiz armiyaga bormaysiz. Sizga maktabdan bepul qanaqadir yordam kiyim beradi. Agar omadingiz chopib qolsa, hokim yordam puli berganda u bilan rasm tushasiz. Ishonmaysiz, bir marta dadam yo'qligi uchun faxriy yorliq berishgan. A o'zi munosabatlaringiz qanaqa ota-onasi o'sgan bolalarga? Yaxshi ili yomon qanaqa? Nimaga yaxshi? Birdan yaxshi bo'lib qolasizlar. Bizlarga mehribonlik qilish boshlaysizlar. E'tibor berishni boshlaysizlar. Bu bizga yoqmaydi. Qaysi qarindoshimga borsam menga go'sht ovqat beradi-da. Eski kiyimlarini. Siz dadangiz vafot etgan bo'lsa, u dunyodagi eng yaxshi odam bo'ladi O'zbekistonda. Rostdan, siz dadangiz vafot etgan bo'lsa. Rosta kelasiz, kimni o'g'li bo'lasan? Dilshod akani qayerda ishlaydi? Yo, hozir dadam vafot etgan desam, dadangiz yaxshi inson dedi. Lekin menga eng alam qiladigan bu gap 2004-yil bola aytyapti-da. غصب عني.